Turib olinglar. Mana mahallamizda ha, kulcha dumalash bo'lyapti. Mana shu bolani kulcha dumalatamiz. Salima, Sumaya. Qani? Sadi? Qanisan, Sadi? Ha, yoqqa ketdim. Olib kecharas. Mana mahallamiz bolalari, mana hammasi. Mana. Ana. Bismillah. Mana qara, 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 mana video olyapmiz. Mana chapicha olaylik, sizlar qarasin. Mana. Voy, voy, voy. Chalila, chapay, chapay. Mana. Qani yerim kes. Sadishki senga. Yur, olib keling. Ma. Mana. Allahu akbar. Voy, olinglar, olinglar, olinglar. Aha, ana bolalar, ana bolalar, ana. Olinglar, olinglar. Qochinglar. Kulchani olib bitta-bitta qochinglar bolalar. Olinglar bitta-bitta kulchani, qochinglar. Yuguringlar, yuguradigan bola bo'lib ketsin. Nega? Berdi, oldi. Mana Sadi. O bor bu. Umid. Ana. Na. Marjonga bormi? YouTube'ga. Ana, ko'rdinglarmi? Bizga ham berish shunaqa nevaralar nasib qilsin iloyim, mana. Ana mazza qilyapti hamma, mana. Ana. Ana. Shu bolani xudo xolasa to'ylarda shunday yuraylik xizmat qilib. Oho, ana. Yana kimga? Oldinglarmi kulcha? Yetmadimi kulcha? Aytyapsizlar. Ha? Конфеты взял? Вот, иди. Ikkitaliklar yo'q ekanda. Amir, oldingmi? Bo'ldi, yaxshi. Iye, Asad, kech qoldingmi? Voy. Nima qilib yuribsiz? Asad, vaqtliroq kel. Mana Asad, mana. Mana Asad. Mana menga ham bering. Ferzapa nimaga bervan? Maftuna anaqasiga ana Ferzapam bu. Mana ko'rib olaveringlar. Bemalol. Ey, menga qara. Olinglar, ey, ana. Prami. Bularga ham bering konfet. Berdilar? Ha, olinglar. Bo'ldimi, hammaga yetdimi? Ana hammaga yetdi. Ana chaqchuk. Nima maqsadda man oldim? Mahina duo qildiraman. Badavlat bo'lib. Konfetlar olindimi hech bo'lmasa? Niyat qilib mayli. Mana sog' bo'linglar hammanglar. Rahmat hammanglarga.